İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus aytilmay izhor, aldadim akkor, takror va takror, sarson namus qalbim muzlarga, soxta so'zlarga, namussizlarga, yolg'on namus tashlab ketilgan, qadri to'kilgan Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Oğlumuz hiç kim oldugi kirdi demiydi ya. Vakti otuşunu kara. Şuna aydın. Cüdayam şun takya bu koyun. Ay can bilende de canı şuna kaçar çatıp koyadı. Kılgen rejamız esin de şuna kara mı? Hulas, men soğalarını yaşaraman sen bu suyge oğlumla alıp kırasan. Men birden... Hazır. Bugun ish qilib ishga ketmaysiz, ha? Bizga va'da bergansiz. Axir o'g'limizni tug'ilgan kuni. Men hech qayerga ketmayman, ammo sesimda. Eshitaman. Alo. Nafisa nima gap? Alisher, tez shifoxonaga kelmasa bo'lmaydi. Og'ir bemorni olib kelishdi. Nafisa, bilasan-ku, bugun meni o'g'limni tug'ilgan kuni. Bora olmayman, mana boshqa jarrohlar bor-ku, o'shalarga ayt. Alisher, bu og'ir bemor go'zal, tushunyapsanmi? Agar tez kelmasang u o'ladi. Tushunyapsanmi? Uni sen operatsiya qilishing kerak. Alisher, go'zalning joni xavf ostida. Alisher, eshityapsanmi? Nega javob bermayapsan? Alo. Qovurg'a sinib yuragiga kirgan bo'lishi mumkin. Uni tezda operatsiya qilish kerak. Tezroq yetib kelgin, Alisher. Uni kimligi menga qiziq emas. Bo'pti, men bora olmayman. Uf, jin ursin. Alisher aka, yaxshimisiz? Yaxshiman. E'tibor berma. Bo'lding bo'lmasa? Ha? Xullas. Gullora. Gullora. Ha? Bu qo'ng'iroqni bo'lmadi deb hisoblab tushundingmi? Qani, ketdik. Ishga kirishamiz. Tayyormisan? Qani. Endi ko'ling joyiga tushdimi? Men sizga aytdim-ku, buni men emas, bolangiz xohlayapti deb. Nima qilay? Shunaqa joylarni ko'rgisi kelibdi-da. Bolam uchun bo'lsa mayli. Nima? Men uchun bo'lganda kelmasmi deysiz? Iltimos endi, yana boshlamagin. Hozir. Alo. Farhod, yaxshimisan? Tez kelmasang bo'lmaydi, juda ham og'ir bemor keldi. Men uzoq odamman. Bora olmasam kerak. Men Alisherga qo'ng'iroq qilgandim, u ham kela olmayman dedi. Men bora olmayman. Farhod, bu go'zal ahvoli juda ham og'ir, tushunyapsanmi? Farhod, eshityapsanmi? Haligi, hozir boraman. Qayoqqa borasiz? Hozir keldik-ku o'zi. Keyin siz menga va'da bergansiz. Bormasam bo'lmaydi. Og'ir bemor kepti. Nima, boshqa shifokorlar qurib qolganmi? Bormaysiz. Maryam, meni qasamyodim bor. Xo'p, men bilan ketasanmi yo mana shu yerda qolasanmi? Oxirgi marta aytayapman senga.
ketasan mı yok mu? Ha, tinchlik mi? Agar xohlasangiz borishingiz mumkin. Tushunmadim. Hammasiga tushunib turibsiz Alisher aka. Shifoxonaga, go'zalni oldiga. Bormayman deb aytdim-ku ularga, Gulnora. Alisher aka, hammasi joyida. Bu sizning ishingiz. Men sizga ishonaman. Faqat uni operatsiyasini qilib, darrov ortingizga qayting, xo'p? Yo'q. Gulnora, men... Alisher aka, men sizga ruxsat beryapman. Umid qilamanki, uni go'zal deb emas, og'ir ahvoldagi bemor deb qayg'urasiz. Ha, xuddi shunday. Sen boshqacha o'ylamaysanmi? Bo'pti, unda men tez qaytaman. Boring. Qilib. Men qo'rqqan narsa bo'lmasin-da. Shu yerni aytganda-ku. Yana shu ahvolmi? G'olib. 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 Tur o'rningda. Nima ahvol bu? Yana ichdingmi? G'olib tur. Uyga ketamiz. Tur. Tur. Doktor. Dur. Kana. Ehtiyot bo'l. Sekin, o'zing tusha. Yur. Hayda! Hayda misanmi? Thank you.
Sen bu yerde nima qilyapsan? Kechirasizlar. Bemori tezroq operatsiya qilish kerak. Alisher, siz kelmayman deganingizga Farhodni chaqirgandim. Bo'lmasa tezroq chiqara kiraylik. Qani ketdik. Operatsiya qilamiz o'zi? Tezroq qilish kerak, qon yo'qotyapti. Bemor haqida ma'lumot bering. O'z joniga qasd qilgan. Baland binodan tashlangan. Vaqtiga mashinaning ustiga tushgan. Qo'li singan, chap qovurg'i ham singan, yuragini oldiga sanchilgan. Yaxshi ham mashinaning ustiga tushgan. Alisher, men uni ko'krak qafasini ochaman. Skalpel. Ahmoqsan Gulnora, ahmoqsan. Doim muammolarni o'zing tilab olasan. Qizim, tinchlikmi? Tinchlik, oyijon. Hovlida turmang, ichkariga kiring. Hozir oyijon kiraman. Xo'p. Ilohim, Alisher akam qanday bo'lsalar xuddi shunday qaytsinlar. Go'zalga nisbatan hislari uyg'onmasin. Xudoyim ey. Qasam. Menga qarang. Eshitaman. Qizimning ahvoli qanaqa? Operatsiya qilishyapti. Yashirmayman, ahvollari og'ir. Operatsiyani kim qilyapti? Xudoyim. Shogirdlaringiz. Nima, Alisher bilan Farhodmi? Xuddi shunday. Tushunmadim, Farhod. Bu nima? Bu o'sim tama bu? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Alisher, eshityapsanmi? Bo'lishi mumkin emas. Men eshit. Alisher, o'zingni qo'lga ol. Bo'lishi mumkin emas. O'zingni qo'lga ol deyapman. Operatsiyani tugatishimiz kerak. Qanaqasiga? Alisher dedim. Qisqach. Alisher, ishda davom etamiz. Adrenalin. Bo'ling. Xo'p bo'ladi, xo'p. Tez bo'ling. Hozir. Go'zal. Go'zal, sen o'lmasliging kerak. Thank you.
go'zal. Alisher aka. Go'zal, men bilan yur. Yo'q, Alisher aka. Men ketishim kerak. Yo'q, go'zal. Ketolmaysan, go'zal, iltimos qilaman, qo'lingni ber. Men bolalarim bilan ketaman. Go'zal, go'zal, iltimos sendan. Yolvoraman, ketma. Ketma, yolvoraman, ketma, iltimos. Meni kechiring, Alisher aka. Qo'lingni ber deyapman senga. Go'zal, go'zal, men seni sevaman. Farhod. Farhod. Farhod dedim senga. Qani, operatsiya davom ettiramiz. Bo'ling, bo'ling, siz ham qaray. Xo'p bo'ladi. Qani, bor. O'zing qo'lingda. Hozir. Qisqach. Mana. Mana. Hozir. Qayerdan topdingiz? Ko'chada dumalab yotdi yana bu. Ey xudoyim ey. Bir yildan beri mana shu ahvol. Ukam shu kuyga solganlarni ilohim jazosini bersin. Ey bo'ldi qil zarnigor, endi seniki kamida. Men sanam oldiga boraman. Ey, to'xta. Nima deysan borib? O'tgan safar borganingda haydab solgani esingdan chiqdimi? Bo'lgan ish bo'ldi zarnigor. Endi yangi hayot boshlash kerak. Ukamchi, bu ahvol nima kechadi? Davolatamiz, xavotir olma. Bu hali yosh. Baquvat, osongina yengadi bunaqa narsalarni. O'zin nimadir qilib qo'ymasdan, tezroq buni oyoqqa turg'izing, jon yashin aka. Xo'p, bo'ldi. Xo'p dedim-ku senga. Nima sasiyapti? Chiqib tur, ishtonni almashtiray. Ukam shu ahvolga tushdimi? Bo'ldi, chiq, iltimos. Dadas, harakat qiling, qo'lingizdan keladi. Harakat qilyapman, xotin harakat qilyapman. Bo'ldi, boshqa yura olmayman. Bugun yetadi. Meni keling. O'tirg'iz. Ana. O'tiring. Ana. O'g'ling ishdan kelmadimi hali? Yo'q, dadasi. Bugun operatsiyasi bor shekilli. Toba, o'g'lini tug'ilgan kunida ham tashlab ketdi. O'zi yaqinda ishini tikladi. Qo'yaver. Ishini yaxshi ko'rgan yaxshi onasi. Yaxshi. Oyjon. Ha? Bir daqiqaga qarab o'ring. Tinchlikmi? Hozir, dadasi. Qizim, sen bilan yashashni tanlaganida men unga nimadir bo'lishini ko'nglim sezgan edi. Bunda meni ayblamoqchimisiz? Agar qizim men bilan yashaganda, hozir sog'-salomat bo'lgan bo'lardi. Men uni har holda sendan ko'ra asrab avaylagan bo'lardim. Sen go'zalga qaramagansan. Siz o'zingizni qizingizni tanladingiz. Go'zal emas. Hilola men bilan qoladi deganingiz esingizdan chiqdimi? Shahlo, men go'zalni hech qachon haydamaganman. Sen uni avrab o'zingga olding. Ha, Alisher, operatsiya qanday o'tdi? Gapirsang-chi? Nimaga? Gapirsanglar-chi? Nima bo'ldi qizimga?
Farhod, gapiring. Gapirsang-chi. Operatsiya o'tdi. Lekin. Xo'sh. Nima lekin? Go'zalda saraton aniqlandi. Sizlarga sabr tilayman. Nima dedi? Nima dedi? Saraton. Qizaloqim. Saraton. Qizim. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Oyjon, sizga aytmasam bo'lmaydi, Alisher akam. Nima bo'ldi Alisherga, tinchlikmi? O'sha haligi og'ir bemor. Go'zal edi. Nima? Hozir Alisher Go'zalni operatsiya qilyaptimi? Ha. Tavba, shunga nima qildi? Ha, Go'zalmi, boshqasimi? Bu Alisherning ishi-ku. Oyjon, hammasi yana qaytalansa-chi? Alisher akam, qizim. Alisher o'zgargan, nega tushunmaysiz a? Uni ko'zlaridan bilinib turibdi-ku. Lekin bilaman, Alisher akam go'zalni sevadilar. Shundan qo'rqayapman. Yana keldingizmi? Sen bizni hayotimizni barbod qilganingni bilasanmi? Bilaman. Hozir ukam ahvolini tasavvur ham qila olmaysan. O'g'lidan ajraldi. Borbudini o'zi ishongan xotini tortib oldi. Buni qanchalik og'irligini bilasanmi? Men ukamni har kuni adoy tomon bo'layotganini tomosha qilyapman. Menga qizig'i yo'q. Siz ukangiz ham menga nohaqlik qilmadimi? Men u uchun nimalar qilmadim? U esa o'sha Gulnorani dedi. Mana, oqibati nima bo'ldi? Ikkalamizdan ham quruq qoldi. O'zini tanlagan yo'li, uni qarori. Hamma qilgan ishiga yarasha javob beradi. Hech kimning gunohi uchun birov javob bermaydi. To'xta. Iltimos senda, yolvoraman. Hech bo'lmasa g'olib bilan gaplash. Mayli, boshqa narsa bermasang ham uyini qaytar. Bu turishda ukam o'zini bir nima qilib qo'yadi, jon sana. Meni o'zi bitta ukam qoldi. Uni ham yo'qotishni istamayman. İltimos qilaman. Shunda iltimos qilyapsizmi mendan? Ha, iltimos qilyapman. Mana bo'larkan ku odamga o'xshab so'rasa. Lekin yo'q. Sanam. Bir paytlar go'zal bola tug'olmasligini bilgach seni o'zidan uzoqlashtirmoqchi bo'lgandi. Bechora o'zini seni baxting uchun qurbon qilgan. Nega? Nega bularni endi menga aytyapsan? Nimaga menga voqliroq etmading, Farhod? O'shanda bilganingda nima qilarding? Hech narsa qila olmasding. Sen qamoqdaligingda go'zal har kuni dadingdan xabar olardi. Sekinasta ularni davoladi. Nima? Bularni xotining aytmadimi? Farhod, go'zalni ikkalamiz ham juda ham yaxshi bilamiz. U o'zini joniga qasd qilish ehtimoli balandligini bilardi. Shunday ekan bu narsalarni menga aytishing kerak edi. Men nimadir chorasini qilardim, Farhod. Endi kech bo'ldi. Dur. Endi kech. Shunday ekan. Endi go'zal o'ziga kelmasam bu yerdan ket. U seni ko'rib yana qiynalishini istamayman. Xotining oldiga bor. Bolangni quchoqla.
ularni baxtli qilishingni ayt. Alisher. Go'zalning taqdiri aniq. Uni deb. Seni baxtingga putur yetishini istamayman. Farhod. Bilaman senam. Yangi hayot boshlagansan. Lekin iltimos, go'zalga g'amxo'rlik qil. Garchi u xohlamasa ham. Xavotirman. Sen go'zal haqida boshqa eshitmaysan. Ishingga ham bemalol chiqaver. Uni boshqa shifoxonaga ko'chiramiz. Farhod bilaman, oradan juda ham ko'p voqealar o'tdi. Lekin senga rahmat. Senga savolim bor. Faqat to'g'risini javob ber. Sen go'zalni hali ham sevasanmi? Qanchalik buni tan olish qiyin bo'lmasin aytaman. Ha. Men uni sevaman. Sevganman. Va umrimni oxirgacha sevaman. Men ham uni sevaman. Maychol. Rahmat. Seni axlatxonaning yonidan topib oldim. Mayli, o'tgan safar chidadim. Bu safar hatto ishtoningni ham xullab qo'yibsan. Shunchalik irodasiz bo'lasanmi? G'olib shunchalikka bordingmi? Seni tanimay qoldim. Nimaga yengilyapsan? Nega o'zingni xarob qilyapsan? Qani men tanigan g'olib? O'lgan. Bu g'olib ko'morganimga ancha bo'ldi. Bas qil g'olib. Meni g'ashimga keltiryapsan. Avvallari hech bo'lmasa qasos olaman deb harakat qilarding. Xo'sh, nima bo'ldi senga? Uyingni, ishingni olsa nima bo'pti? G'ururingni, nomusingni olgani yo'q, qo'l oyog'ing butun. Hali sen tiriksan, yashayapsan. Nima? Dushmanlaring bu holatingdan xursand bo'lishini xohlaysanmi? Bilmadim, meni kuchim qolmagan. Nima ishga qo'l ursam hammasi teskarisiga qarab ketyapti. Bas qil. Oldin seni qilayotgan rejalaringga qarshi bo'lardim. Endi shom men sen tomonman. Iltimos g'olib, yig'ishtirichchi. Sindiradi seni bu. Xudo, ish qilib qo'rqqanim bo'lmasin. O'zi nimaga ham boring dedim. O'lib ketmaydimi menga desa? Oyjon. O'g'lim, nimaga uxlamayapsan? Uyqum kelmayapti, oyjon. Dadam qachon keladi? Sen uxlagin. Ertalab turishing bilan dadang yoningda bo'ladi, xo'pmi? Aldamayapsizmi? Yo'q, aldamayapman. Endi bor. Xoningga kirib yotib tur. Dadajon, keldingizmi? Go'zal yaxshimikan? Yaxshi emas. Ahvoli juda ham og'ir qizim. Nima ham qilardik? Siz qilmang, bo'ladigan ish baribir bo'ladi. Men biroz yolg'iz qolmoqchiman. Azgina o'ylab olishim kerak. Dada,
Men ham sizni qizingizman. Go'zalni deb meni ranjitishingiz qanchalik adolatdan bo'ladi? Adolat haqida sen gapirmagin. Men senga bor budimni berdim. Mana, uy joy, ishxona. Sen yana nima istaysan? Siz menga mana shu boyliklar kerak deb o'ylaysizmi? Meni xuddi go'zalga o'xshab yaxshi ko'rishingizni xohlayman xolos. Menga shu kerak. Bolaligimda orzuyim shu. Go'zalda saraton bor ekan. Qutulasa yaqinda undan. Endi xursandmisan? Nimalar deyapsiz dada? Menga qara qizim. Meni yolg'iz qoldirgin. Bor. Men sal o'zimga kelib olay. Eshitaman. Alo. Xo'sh, bemoringiz hayotini saqlab qoldingizmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Oyjonimga sizni qilgan ishingizni hammasini aytib berdim. Meni xafa qilganingizni ham aytdim. Hali kesiz ko'rasiz oyjonimdan. Assalom. Bu meni ishim-ku. Nima bo'lganda ham kelayotganingizni sovg'a oling. Bo'lmasa sizni kechirmayman. Tushundingiz-a? Xo'p. Farhod. Endi qizim o'ladimi? Bir narsa deyish qiyin. Lekin onkologik shifokorga ko'rsatib ko'rish kerak. Farhod. Iltimos. O'zingiz qarang qizimga. Xo'p. Menga ruxsat. Salohim meni. Ne kunlar ko'rmadingga?
Alisher aka. Go'zalga nimadir bo'ldimi? Bo'ldi. U o'ldimi? Yo'q. Lekin saraton ekan. Bekor boribman. Meni jo'natmasliging kerak edi. Alisher aka. Unga oddiy bemorga qaragandek qarang dedim-ku. Eplor. Yurgim kelar sizni negadir. Endi kechiring endi xotinjon. Mana bu gulni. Omiman gulisi. Sizdan qattiq xafaman. Ha endi olgin. Meni qiynama. Bilasan endi ishim shunaqa. Bir odamni hayotini saqlab qolishim kerak. A, seni qilayotgan ishingni qara. Menchi? Meni kim o'ylaydi? Gulni olasanmi, olmaysan? Keldingmi, bola? A, assalomu alaykum, oyijon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Nima gap? Sizga gul olib kelgandim. Shuni kelinizga oyimga olib kirib berdi aytgandim. Oyijon, bu gullar sizga. Ovora bo'psan-da bola, rahmat. Men qara. Ma, nozlamasdan olishing kerak edi. Buni ham ol, hozir kelib qoladilar, ol. Oyijon. Qizim. Men shu yerdaman, jonim bolam shu yerdaman. Menga nima bo'ldi? Sen shifoxonadasan. O'zingni urintirma, gapirma. Sen yaxshisan, bolam. Men yashashni istamayman. Nimaga meni qutqardingiz? Unaqa dema, jon qizim, sen bizga keraksan. Nimaga faqat o'zingni o'ylaysan? Senga bir nima bo'lsa, men nima qilaman? Meni kim operatsiya qildi, oyi? Alishermi? Yo'q. Farhod. Oyijon, men uchun yashashdan ma'no yo'q. Bo'larim bu bo'ldi. Men hech kimga kerak emasman. Dedim qizim. Sen menga, dadangga keraksan. Men unaqa deb o'ylamayman, oyijon. Men ketsam hammaga yaxshi bo'ladi. Agar o'sha Alisherni deb shunaqa deyotgan bo'lsang, ana, u xotini bilan yashab yuribdi. Sen esa joningga qasd qilyapsan, qizim. Cho'q qizim, sen ham o'zing uchun yasha. Bu dunyoda erkak degani bitta Alisher emas. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Polvonim, qalaysan? Onasi yaxshimisan? Yomonman. Nima bo'ldi?
O kezi ne yok? Erta azondan çıkıp getirdi. Qayerga ketdi u? Men qayerdan bilaman? Kecha gaplashaman degandingiz-ku. Gaplashmadingizmi? Gaplashishga gaplashdim, lekin yashanaki foydasi yo'q. U bilan qancha gaplashmang, foydasi yo'q. Men aytgan ishni qilish kerak. Uni qo'l oyog'ini boylab narkologiyaga topshirish kerak. Shoshma, vohma qilma. Hali g'olib unaqa darajaga kelgani-yu, o'ziga kelib qoladi. O'sha darajaga kelishini kutamiz mendi. U bola o'ziga kelmaydi endi. Nimaga tushunmaysiz? Bo'pti. Men ko'chani qaraychi, qo'ng'iroq qilaman senga. Sen qo'ng'iroq qilmadingmi? Qildim. Har doimgidek ko'tarmayapti. Men choy poy ichib ketay. Dada. Dada. Tatajon. O'g'lim, nima deysan? Qornim och qoldi. Qorning och qolgan bo'lsa, oyijoningga ayt, ovqatlantiradi. Oyijon chiqib ketdi. O'zing tayyorlab beli. Juda ham qornim ochib ketdi. Qayoq ketadi oying? Bo'pti, unda borib bu joningga ayt. Xo'p. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin. Baxt bu nima? Baxt bu sening oilang, farzanding, mehribon turmush o'rtog'ing. Sen eringni joningdan ortiq sevsang-u, u boshqasini sevsa. Sen buni ko'ra bila turib hech narsa qo'lingdan kelmasa, bundan ortiq azob yo'q ekan. Men bugundan shunga qaror qildim. Kurashaman. Buni badali qanchalik qimmat bo'lmasin, baribir kurashaman. Sen yana paydo bo'lding-ku. Alisher akamning halovati yo'qoldi. Yana mendan uzoqlashyaptilar. Men bunga nuqta qo'yish uchun keldim.